terini tiklayapmiz hozir. Bir vaqtda tepada ketayotgan jarayonni to'xtatyapmiz. Tepaga ketib qolmaslik kerak. Ikkinchidan, hali mana teri regeneratsiyasi bor, lekin jarayon tepaga qarab ketyapti. Hozir o'tga yana siz gormon preparat surib to'xtatasiz, yana o'lik teri bo'ladi. Lekin tepada ketaveradi jarayon. Pastdan o'lib, tepaga qarab ketaveradi. Joyda to'xtatganimiz bilan bu ish emas. Bu davo emas. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Eng muhimi hozir jarayonni to'xtatib oldik. O'sha tepaga chiqmaydi. Xotirjam bo'lavering. 100%. Avvalambor Alloh shifosini mana shu to'xtadi. Bu o'lik teri shunaqa qorayib ketgan. Regeneratsiya degani o'zini o'zi tiklay olmagan terida gormon preparatidan kuyib qolgan bu. Qo'pol qilib ketganda. Ikkinchidan, umuman diagnozni esdan chiqarib yuboring. Noto'g'ri diagnoz qo'ying. Hozir bu yerda eng global narsa nima bilasizmi? Bu